Salom obunachilar. Bugun videomizda man sizlar bilan Asuyko. Obunachilar, bugun videomizda sizlar bilan man ukam bilan mana shu ko'rib turganinglardek полицейский dan qochamiz. Ukam, salomlashib qo'y. Salom do'stlar, bugun sizlar bilan politsiyada qamoqdan qochishda o'rnini qochamiz. O'yindan qochamiz. Musaffo, tez tez kel. Yoningizdanmi? Ha, yonimga kel. Kelyapsan? Hı? Keling. Hı? Молодец. Xo'sh, obunachilar, bu ham kichik bloger, youtuber ya'ni. To'g'rimi? Ha? Ey. Sal-pal, ну, endi o'rganyapti-yu, lekin judayam yaxshi o'ynaydi. Xo'sh, obunachilar, ukam qolib ketdi. Mandan orqada qolib ketdi. Ye, men buni kutib turaman. Xo'sh, O'zim qochaman. Так, mana yonimga keldi. Buni bosamiz. Endi bu yoqdan o'tamiz. Obunachilar. Mana yellow o'tishni bilmaysanmi? Ye, tezroq o't. Xo'sh, obunachilar, mana buni bosamiz. Bosil. Endi qoch, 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 qoch. Xo'sh, obunachilar, biz bu zonada Robux ishlatmaymiz, chunki Robux kerak bo'lmaydi. Sizlar ham bilsanglar kerak. Ukam ham menga yaqinlashay deb qoldi. Demoqchi edim, xayolim ketib, bosib yuboribman yo'lini. Xo'sh, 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 tezroq o'tish kerak, tezroq kel. Так, obunachilar, ukam ham yaqinlashay deb qoldi. Pastimda yuribdi, ana. Xo'sh, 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 xo'sh. Bu faqat sakrab sakrab yuradi. Mustafa, gapirib tur, nimadirlar deb. Like va obuna tugmasini bosinglar demaysanmi sen? Like obunasini bosinglar. Obuna tugmasini de. Obuna tugmasini bosinglar. Sen ham YouTube kanal ochasanmi, yo'qmi? Och bering. Yo'q, YouTube kanal. Mana Och bilmayman. Ochib berishim kerakmi senga ham? Sen ham YouTube'ga videolar qo'yasanmi? Xo'sh. Mayli, ochib beraman bunga ham, obunachilar. Xo'sh, ukam manda oshib ketdi. Men buni kutaman deganimcha. Hozir bu крыса ni yoniga borib olaydiman. Крыса ni boplayman. Xo'sh, bu крыса bek. Obunachilar, bu bilan o'ynaganlar вообще bu orqasida qolib ketadi. Uni ko'ryapsizlarmi? Obunachilar, mandan zo'r o'ynaydi bu. Mana. Uni qaranglar, qaysiga tushib ketdi bu. Hozir bo'ldi. Ana, o'zi mandan oldin mana parkorlardan o'zi bo'lay dedi. Ko'ryapsizlarmi? Obunachilar, bu zo'r o'ynaydi mandan ko'ra. Ko'ryapsizlarmi? Chunki bu loy, to'g'rimi? Man loy emasman. Ha. Qochib ketdim sizni. Mayli, obunachilar. Yo'q, men kelib qolay deb qo'yadi. Xo'sh. Mana Mustafa shu yoqda o'tiribdi. O'lib ketdi, battar bo'l. Yonib ketding, battar bo'l. Kuyib ketding, battar bo'l. Kuyib ketding, battar bo'l. Xo'sh, obunachilar, tezroq lavali aylanib o'tib ketsa, biz ham o'tamiz. Xo'sh. Tezroq kel, loy. Xo'sh, o'tdik, o'tdik. Astaroq ko'l, astaroq. Yo'q. Xo'sh, obunachilar, mana bu Ebot. Men sizdan oshib ketdim. Man sendan oldaydaman, bilasan shuni? Sen mana bu yerga kelib, anuni aylantir. Uy. Qoch. Seni ham quvlayaptimi? Ha, qo'llayapti. Ushloldimi? Yo'q. Hozir. Chunki sen loysanda, shuning uchun ham ushlamaydi seni bular. Opa. O'p emas bu. Op. Op, yaxshi. Uchib ketdim sizdan birinchi battar bo'lay. Ye, tushib ketasan. Man mana endi kelding sen. Kel bu yoqqa, dumaloqqa. O'tirdingmi? O'tirdingmi? Bos. Man ham bosdim. Tushib ketma yana. Xo'sh. Xo'sh, obunachilar, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Xo'sh. O Obuna. Mak, obunachilar, Mustafo Mak deb yozib qo'yinglar kommentariyada. Ichdingmi sehrli suvni? Bazaringga qo'yag'i. Ey, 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 to'g'ri gapir. Yo'q. Xo'sh, obunachilar, agarda ukam sizlarga yoqib qolgan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldirib, bu bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, bu bilan yana videolar ko'p chiqishini xohlasanglar, like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar, obunachilar. Boshqa videolarda ham bu bilan, ukam bilan videolar olamiz ko'proq. 099 yana boshqa. Xo'sh, ukam ham menga yaqinlashishiga ozgina qoldi. Xo'sh, obunachilar, mana voy, obunachilar, kimgadir yuzim ko'rindimi, yo'qmi? Ko'rindimi, yo'qmi, obunachilar? Agar ko'ringan bo'lsa, uzr, obunachilar. Man o'zi прямой efir qilganimda, jonli efir qilganimda ko'rsatardim yuzimni. Lekin Lekin hozir to'xtab ko'rsatib turing. qo'ydim. Hop, kutaman, kutaymi? Qani? Hozir kelasan yonimga, qo'rqma. Ye. Boshi yo'qdimi? Va, qayerga ketyapsan? Ketyapsan. Mana ana shu yerdan narvonni ol. Akizim. Narvonni oldingmi? Ha, oldim. Endi bonagi joy bor-ku, to'rtburchak. To'g'riga yur, yur, yur. Obunachilar, men bu zonani yodlab olganman-da, shu uchun unga aytib turibman. Xo'sh, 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 xo'sh. Oppa. Op. Men уже quvurlardan o'tyapman, Mustafo, tezroq kelgin. Burun Kam? yondi. Ko'zim achib ketdi. Ye. Qo'lim. Befarosatsan-da, Mustafo. To'g'rimi? Yo'q. Ey. Aqllimisan? Ha. Aqlli, Mustafa aqlli deb kommentariyada yozib qoldiringlar, obunachilar, iltimos. Yozib qoldirasizlarmi? Ha. Menga obunachilarni bosib qo'ydi. Ana obunachilar, ko'ribsizlarmi? Bu ham kichik youtuber, ya'ni. Xo'sh, op, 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 Qo'y op. beringda. Ё-моё. Astaroq. Ye, nima bo'lyapti? Balo. Xo'sh, obunachilar, Mustafa ham yaqinlashay deb qolgandir. Manimcha yaqinlashyapti. Ha. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh, obunachilar, Mustafa ham menga yaqinlashay deb qoldi va meni yonimga keldi. Mana. Так, obunachilar, endi biza Mustafa faqat meni orqamda yurishga harakat qiladi degan umiddaman. Mustafa, keyin mana bu yerdan sakrab-sakrab yurishing kerak, bilasanmi? Bilmasang bilib qo'y. Xo'pmi? Xo'pmi? Ha. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ey, lapashang-sanda, ukam, lapashangsan. Bilasanmi shuni? Xo'sh. Так, obunachilar, ukam ham endi o'taman deganida faqat o'lib qolyapti. Xo'sh, obunachilar, mana Mustafa ham meni yonimga keldi. Xo'sh, endi mana bu joylardan lazerlar. Lazer yo'q ekan. Mana bu yoqdagi quvurga tushishi kerak Mustafa. Ye, lapashang yaqinlashdi-yu, lekin tusholmadi. To'g'rimi? Tushdim. Tushdingmi? Kel. Kel. Молодец. Endi mana bu yovuz oshpazdan O'ttasha aytagan. Garri Powerdan qochish kerak, obunachilar. Mustafa, san ham tezroq kelib o'ttashi. Qoch. Qoch. Xo'sh, obunachilar, men уже o'ldirib bo'lay dedim. Bu chuma mani yonimga yaqinlasholmaydi. Ko'ryapsizlarmi, obunachilar? Bo'ldi, tamom. O'tyapti. Xo'sh, men ketdim, obunachilar. O'ldirdimmi? Mustafa ham o'ldirdi, obunachilar. Bo'ldi, kel, mani orqamda. Kelyapsanmi? Mana keldim, mana. Xo'sh, bo'lmasa ketdik. Xo'sh, obunachilar, biza ketdik. Xo'sh, obunachilar, endi biz mana bu taxtalardan foydalanib tashlaymiz. Olamiz. Undan ko'ra mana bu tuzoqlardan o't, garang. Так, obunachilar, bu ham endi chiqyapti. Lattasan-da, Mustafo. Baribir ham o'ynashni bilmaydi-da. Bu obunachilar, bilasizlarmi o'zinglar. Agar sizlarga o'ynashi yoqayotgan bo'lsa, like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Iltimos. San ham aytasanmi, like va obuna tugmasini bosinglar deb, yo'qmi? Like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar, iltimos. Mana, obunachilar endi aytdi. Endi bosmasanglar, endi bo'lmaydi. Yiqar. Bitta qo'liga o'taman. Kim? Qo'rqa. Qochaqa, qochaqa, qochaqa. Bitta qo'li sinyapti. Qochaqa. Mirak, yo'qol. Ikkinchi qo'li ham sinsin. Xo'sh, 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 xo'sh. Bo'ldi, men o'ldirdim. Mustafa, o'ldirdingmi? Ha, o'ldirmadim. O'ldirardim qo'y. Yo-mayo pullarni. Baqirma. Tezroq o'ldiray, qanisan? Nima? Ko'rinmayapsan menga. Pastga tushib ketdim. Ey, latta. Men moshinga mindim уже. Xo'sh, obunachilar, biza shu yoqda to'g'irlashimiz, tugatishimizga to'g'ri keladi. Mustafa ham mindi. Xo'sh, endi ketdik, obunachilar. Xo'sh, agarda video yoqqan bo'lsa, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Unda hammaga xayr, Mustafa, xayr deb qo'y. Xayr, unda hammaga. Bye.